Masa mana shu Nexia 2 avtomashinasi sotilgan 2009-yil, 3.5 ming dollarga. 3.5 ming dollarga metani bor. Kraskasi krilo kapotda kraskasi bor. Aka yaxshimisiz, sog'ingiz yaxshimi? Mana shu Nexia 2 avtomashinamiz. Boshqa joyda kraskasi yo'qmi? Yo'q. Boshqa joyda kraskasi yo'q. 3.5 mingga sotilgan. 2009. Mana shunaqangi narxni olar. Yurgan necha kilometr? Aka, yurgan necha kilometr? 140 ming ta. Mana arzon bo'lgan mashinalar. Assalomu alaykum, sizlar bilan Begim Xoro kanali admini men o'tkirib. Aziz do'stlar, bugungi videolarimiz Xoro avtomobil bozoridan Nexia 1, Nexia 2 lar narxlari bir hafta kuniga yakshanba kun sanasi 10 aprel 2022 yil. Bizni musofir yurtlardan yo'l kiritgan yurtdoshlarimiz oltin boshlar zamon bo'lsin, ota-ona oila bag'riga sog' salomat kelishlik hammalaringizga nasib bir zalasini qilamiz. Videoni qo'llab-quvvatlash uchun bittadan like tugmasi hamda podchasa tugmasini bosish unutmanglar. Qani biz videolarni boshladik. Ha, aytmoqchi. Ro'za tutadigan yurtdoshlarimiz, Alloh sizlarga sabr toqat desin. Shu qatori o'zimga Maram, silahatları, rezet yapma. Şu rezet olsun bile ama video rolüklerini sevgisini kılabiliriz. Ama rızkı, sabır tokatlı program oldu, video rolüklerini boşladık. Stalno Svet'teki Nexia 2 hafta maçından köşe çıkıp boşladık. Hafta günü yakışan bakın sanası. Yıl ne için mi? 10 aprel 2022 yıl. 14 yılda işler çıkarılgan hibrit motorlik, rulları hidravlika, propan gazlik Nexia 2 hafta maçınamız. Akı, rulli hidravlika bez kondisyoner de bu. Bez kondisyoner. Hoş, diskalarımız 14 diskaga balon kulatları zor eka. Şuma izolyatsiya bo'lmagan aka. Bo'lganmi? Eshiklarimiz knopkada chiqol kiygizilgan, nena olim tashlangan. 34 ming tama. Ha. 34 ming kilometr yurgan. Yo'li qo'ying o'zim ochaman aka. Mana shu stalnoy svetdagi Nexia 2 avtomashinamiz. Xo'sh, pastga propan gazlari aka. Bir ko'raylik qanday kirat balon kluch. Arqalar zang ko'tarmagan. Zapaskamiz ham tushmagan ekan, ha? Zapaskamiz tushmagan. Aka, buni kraskasi qanday? Kapot bo'lgan. Kapotiga kraskasi bor. Yili 2014, yurgani 30 ming dedingiz? 34 ming. 34 ming ta. Puli nech bildingiz? 6.5. Kelishtirib beramiz, ha? Tushib beramizmi, aka? Shuba. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 710. 79. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Nexia 2 avtomashinamiz stalnoy svetdagisi. Mana aziz do'stlar, sizlarga Nexia 1 dan ko'rsatib o'tamiz. Yil necha aka buni? 99-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 Sonstram bilan 3-chi pokoleniya metan gazlari bor avtomashinamiz ruli gidravlika bez kondisioner variantida. Balonlari o'rtacha holatda, 14 ta balonlari. Shumka bo'lgan ekan. Eshiklar knopka chiqol kiygizilgan, nena olim tashlanmagan. Tabii tashlangan ekan. Audio sistemalar zo'rlaridan qo'yilgan. Aka, bu kondisioner yoqilgan ichiga? Yaxta ekan. Ha. Mana, avtomashinani ushlab turing. Metan gaz balon zapaskalar tushgan. Kraska qanday bunga aka? Onlasvich bo'lgan, yili 99. Shapkasi yo'q. Aha, puli nech yurgan, nech kilometr? 3 kurukmi? Pulo nech millionmiz? 40 million. 40 million savdosi bor, aka? Tushib beramizmi? Tushib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 93-lik. 188-24-09. 188-24-09. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar, Nexia 1 avtomashinamiz. Stalnoy svetdagi Nexia 2 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. 2012-yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pokoleniya metan gazlari bor, gibrid motor, rullari gidravlika, bez konditsioner. Diskasi yo'q, balon holatlari ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lgan ekan. Eshiklar knopka chiqol kiygizilgan, yaxshi chiqoldan nena olim tashlangan. Korobkamiz mexanika. Nexia 20 qo'yilgan metani. Shuncha benzinga yurganda. Mana. Damkrat, balon kluch, orqalari zang ko'tarmagan. Kraska qanday bunga aka? Zadni vid kamerasi ham bor ekan. Bu video registrator ham bor ekan. Video registrator, zadni vid kameralar. Ha. Yili 2012 yurgan necha kilometr? Yurgan 87 ming. 87 ming ta. Pulini nechta deyapsiz? 5800.
5800 kam bola. Keçtirib beramiz. Ha, telefon nomeringiz ayting. 99 267 667 49 49 72 49 72 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Nexia 2 avtomashinamiz Stalnoy Svetdagisidan. Do'stlar, sizlarga Stalnoy Svetdagi Nexia 1 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Ideal holatdagisi 2008-yilda ishlab chiqarilgan 1.5 dons rullari gidravlika metani bor. Ana 1.5 dons motor avtomashina ideal holatda. Sostayanasiz yo'q. Diska Euro balonlar yangilar. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Eshiklarimiz kinopka chuqur kiygizilgan, kiygizilmagan, nenolim tashalgan. Yurgan yo'li 119 000 km. 119 000 km. Metan gazlari, damkrat, blok ishlar yo'q. Holat ideal ekan. Kraska qayerlarga aka? Bitta krilosda kraskasi bor, yili 2000 8 yurgan 119 000 ta ekan. Puli nech millionmiz aka? 5400. 5400 dollar savdosi bor, kelishtirib beramiz. Ish telefon nomeringizni ayting. Bek Buxorodan desalar kelishtirib beramiz. Ha, Bek Buxoro kanalidan, kanal nomidan deysa agar kelishtirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 137 92 99. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Dexia 1 avtomashinamiz ideal holatdagi. Sizlarga Malushin Svetdagi Nexia 2 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Konditsioner bor, rullari gidravlika, 1.6 ablyom dvigatellik motorda. Motor holatlari o'rtacha. Assalomu alaykum. Diska Euro balonlari yangi. Mana Bek Buxoro kelishiradik. Ayoq bilan keldik. Eshiklarimiz knopkada. Ichki salonlari. Chiqol kiygizilgan, nenolim tashlanmagan aka. Bagaj ochib yuboring aka bitta. Silliq ko'rinishi. Ichki orqa yukxonasini ko'rib o'tamiz sizlar bilan birgalikda azizlar. Endi davay ochmay qo'ya qolamiz. Qiyin ekan och. Burjoyni qoparib qo'ymaylik. Mana shu Nexia 2. Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Aka aytib ketaylik. Qo'yish yili 2010 yurgan nechi kilometr? 180 000. Kraskasi qana? Bu 4500 zangchalar. Ha, 4500 zangchasi olingan. Puli nechi bilyapmiz? 4800. 4800 dollar kelishib beriladi. Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 93lik 081 21 48. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Nexia 2 yili necha desa aka? Million aka. Yili 2000. Hadoylar emas tupcha. Mana kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Nazarlasangiz sizlarga dollar svetdagi Nexia 1 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Yil necha aka? 98-yilda ishlab chiqarilgan Tonson Strambler 3-chi pokolena metan gazlari bor avtomashinamizda. Diska Euro balon holatlari ham ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar uchun chuqur kiygizilgan, sidinalar boshqa sidina qo'yilgan, nenolim tashlangan, yurgan yo'li 274 000 km. Nima sidinasi qo'yilgan tog'a? Esperon. Esperon sidinalar qo'yilgan deb aytamiz. Metan gaz, metan yustaligan tog'a. Zapaskalari bor. Kraska bunga qo'llanmasmi? Qo'llanmagan. Qo'llanmaganmi? Ha. Yili 98 yurgan 279 000 dan shunday ekan. Kraska tegilmagan. Ha, chaqa chuqala. Puli nechi bo'lyapsiz? 40 million narxi so'ralibdi, savdosi bor, kelishtirib beriladi. Telefon nomeringizni ayting to'g'ri. 91. 91lik 444 99 66. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Nexia 1. Sizlarga Mokrasan Svetdagi Nexia 2 dan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan 2015-yilda ishlab chiqarilgan Delco akkumulyator rullari gidravlika konditsioner bor. Avtomashinamiz 3-chi pokolena metan gazlari bor. 1.6 ablyom dvigatellik motorda, konditsionerlari bor. Diska Euro balonlari yangi ekan.
Kırma izolatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz skinopka, chuqur kiygizilmagan, nilolim tashlanmagan, tashlangan ekan. Bagaj o'zing qara. Hozir. Ha, qo'ying, qo'ying, mayli, mayli. Bo'ldi. Jiyan qalay? Sog'ling, yaxshi. Metangazlar bor. Damkrat balon suv. 2022 metan. Metan 22 mi? Ha. Kraska qanday bunga? Kraska spolni srodnoy, yili 2015. Yurgan nech kilometr? Qancha? 48 ming ta. Pulni nech bilyapmiz? 7700 kam bor, ha? Kelishtiramizmi? Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 622. 62 30 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar, Nexia 2. Mana endi mana sizlarga oq rangdagi Nexia 2 avtomashinasidan ko'rishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozorida. Buxoro avtomobil bozoridan rullari polni prosa ekan, propan gazda gibrid motor, economizer ishlab chiqarilgan yili 2014 mi nima? Delkor akkumulyatorda. Aka yili 14 mi? 2014. Diske euro balonları yangi. Şuna izolatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz uchun chuqur kiygizilgan, nena olim tashlan. Agar musofirdan telefon qilib aytsalar, siz uchun aksiya ham bor. Aksiyasi bor, ha? Musofirga yurganlar agar Rossiya. Musofirda yurganlar faqat. Imendan musofirga yurganlarga skidkasi bor. Bo'ldi. Sog'lig'ingiz yaxshi. Charchamayapsizlar? Mana yozuvlar, musofirga yurganlar telefon qilib agar olmoqchi bo'lganlarga deyaptilar, aksiyasi bor. Propan gaz balon. Tankrat balon ключ orqalari shuna izolatsiya bo'lgan. Motorjoni holati juda zo'r. To'g'ri eksa olasizmi? Uni. Siz olasizmi to'g'ri uni? Qanchaga olasiz uni? Hozir. Xo'sh, yil 2014. 2014. Yurgan necha kilometr? 131 ming ta. Yurgani 131 ming ta. Kraskasi qana? Kril kapotda bor. Oldin shopasaj shopir taraf kril kapotda kraskasi bor. Boshqa joyda yo'q. Pulini necha pul deyapsiz? Buni 5200. 5200 kami bor. Kami bor. Yil 2014. Eslatib o'tamiz. Agar musofirga yurganlarga telefon qilib akamizga aloqaga chiqsangizlar, skidkasi bor. Chiqasizmi bitta? Ha. Mana shu kishi ana eslaringizga qo'yinglar. Zerikmanglar, aksiya bo'lib, arzon beradi mashinalar. Mana shu kishi, shu kishiga aloqaga chiqasizlar. Faqat yuzidan sepilgan, udar yo'q. Qara. Kril kapot yuzidan sepilgan. Yuzidan sepilgan, udar yo'q. Telefon nomeringiz ayting aka. 90lik 637. 18 83. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mayli aka, savdoingiz bo'lsin, salomat bo'ling. Mana shunaqangi gaplar. Azobdan sizlarga oq rangdagi Nexia 2 avtomashinasidan ko'rishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan konditsioner bor, ular gidravlika, 3 pokalina metan, 1.6 obyom dvigatellik motor. Yil nechagi? 2012. 2012 diska yevro balon holatlari zo'r. Razmeri 14 mi diska? Qancha deyapsiz? Fayl egalari. Eshiklar rushni, kinopka chuqur kiygizilgan, nenolim tashlangan. Mana ichki salonlari ham yomon emas. O'rtacha holatda. Diskasi. Shu orqa ikkonani ko'rib o'tamiz. Metan gaz balonimiz, damkrat, balon ключ, zapaska yo'q. Orqalar zang ko'tarmagan. Aka yili 2012 yurgan necha kilometr? Yurgan 2 kurug yurgan, ha? Kraskasichi? Kril kapotda kraskasi bor. Pulini nech bilyapmiz? 5600 dollar savdosi bor, kelishtirib beramiz, ha? Tushib beramiz aka. Kanal nomidan desa agar. Telefon nomeringiz ayting. 93lik. 658. 46.00. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Nexia 2 avtomashinamiz oq rangdagi. Mana endi mana sizlarga maloqa svetdagi Nexia 2 avtomashinasidan ko'rishga davom etamiz. Yil necha aka? Yil 2013, 3-chi pokalina metan, polni prostoymi? Rolik gidravlika, diska yevro, balon holatlari yangi ekan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz ruchnoy. Chuqur kiygizilmagan, nilolim tashlanmagan. Mana avtomashinamizning to'liq ko'rinishi, metan gaz balon, damkrat, balon ключ, zapaskalar tushgan.
Ana şu Nexia 2. Qoyş yili 2013. Yurgan nechi kilometr? 162. Ha? 162. 162 mingda. Traska qanday? Traska tomdan pastasiz chiqadi. Tomdan pastasiz biz bilgan. Puli nechi bilyapmiz aka? 5000 dollar savdosi bor, kelishtirib beramiz, ha. Ha. Telefon nomeringiz ayting. 97488 27222. Mana telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Nexia 2 avtomashinamiz.